Endi sizlarga olimlarning hayron qolarlik bir kashfiyotini so'zlab beray. Nuqul aqliy emgak odamni hargiz charchitib etmaydi. Bu gap anglamaga bema'nidek tuyuladi, lekin ilmiy yakun haqiqatan shundoq. Odamning cho'ng miyasi uzoq vaqt ishlasimi unumi tuvallab ketmaydi. Mana qarang. Nima degan sirliq? Olimlar hayron qolgan holda shuni bayqadiki, kishilar aqliy emgak bilan shug'ullanganda cho'ng miyasidan iqib o'tgan qonda ozroqmi uyqusizlik alomatlari ko'rilmagan. Jismoniy emgak bilan shug'ullanayotgan bir ishchining badanidan bir qancha tomchi vino qini ilib tekshirganda qonning charchash xarakterlik zaharli shirna yoki kishilarning uyqusini keltiradigan omillar bilan to'lib ketganligi bayqalgan. Lekin Albert Einstein saq bir kun ishlagandan keyin uning cho'ng miyasidan bir qancha tomchi qon ilib ximiylik tekshirganda uning qini tarkibida ozroqmi horg'inlik ko'rilmagan. Odamning cho'ng miyasi charchamaydi. Siz 8 soatdan 12 soatgacha uda ishlasangizmi, cho'ng miyangiz boshqiga o'xshashla hayotiy kuchga to'lib turadi. Lekin nima uchun aqliy emgakchilarmi horg'inlik his qiladi? Ro'yi kasalliklar doktori shunda qaraydiki, bizni hozirdig'ini asosan ro'yi omildir. Angliyalik mashhur ro'yi davolash olimi Ya Hotfield o'zining Psixologik kuch degan kitobida mundaq deb yozadi. Psixologik ta'sir bizni hozirdig'an muhim sabab. Umuman qilib aytganda, nuqul jismoniy kuchning charchash hodisasi nihoyat kam uchraydi. Amerikalik mashhur nervi kasalliklari mutaxassisi doktor Bral texmi aniq qarashga ega. U aqliy emgakchilardagi horg'inlik hodisasi 100% psixologik holat bilan munosabatlik deydi. Qaysi psixologik holatlar aqliy emgakchilarni hodirdi? Xushalliqmi yoki qanoatlanishmi? Yo'q. Hammadan og'rinib yurish, g'azablanish, qo'rqish, umidsizlanish, hech ish xush yoqmaslik. Mana bularning hammasi aqliy emgakchilarga orduq yetkazadigan tub sabablardir. U bizni zukamga qarshi iqtidorimizdan mahrum qoldirib, xizmat unumimizni tuvallatib etadi. Hatto bizni har kuni qo'rqinchli bosh og'riqi bilan ishdan tushib uyga qaytishga majbur qiladi. Biz erib charchaymiz. Bu haqliq. Chunki bizning ko'ngilsizligimiz tenimizda jiddiylik va xotirjamsizlik paydo qilgan. Nyu-York poytaxt odam umrini xavfsizlantirish shirkati bir parcha tashviqot buyumida mundaq deb yozadi. Hatto uxlab va orom epmi chiqag'ili bo'lmaydigan oduqni hargiz jafoli xizmat keltirib chiqolmaydi. Ko'ngil xotirjam bo'lmaslik, nervi jiddiylashish va psixologik tamponlikning buzilishi odamni qattiq charchatadigan 3 cho'ng tub sabab. Charchash hodisasi jismoniy va aqliy emgakning muqarrar natijasi deb qarash to'g'ri emas. O'zingizni hargizmi bekotin-beka jiddiylashtirib qo'ymang. Bilish kerakki, jiddiylashgan muskul oson charchaydi. O'zingizni bahuzurroq tuting. Kuch-quvvatingizni tegishli joyga ishlating. Navoda sizlar bu kitobni domsiyib, qo'shimlarni turib o'qisanglar, o'qishni davomlashtirishinglar mumkinmi? Shundaq ish. Ikki qishinglarning oraliqida besim hosil bo'lganligini, yuzinglardagi muskullarning ozroq tortishayotganligini his qila olamsizlar. Horg'inlik dal oshundoq paydo bo'ladi. Nima uchun aqliy emgak bilan shug'ullanuvchilarda tamoman hojitsiz bir xil jiddiy kayfiyat bo'ladi? Jo'sirin mundaq deydi. Meningcha eng muhim sabab shuki, ko'p sondagi kishilar xizmatni cho'qim kuchlab ishlashi kerak. Bo'lmasa uning xizmatdagi bo'lmaydi deb his qiladi. Shunga biz zehnimizni markazlashtirgan hamon qo'shimimizni turib, mo'rimizni chiqarib olib, butun badanimizning muskullarini jiddiylashtirib qo'yamiz. Amaliyotda buning cho'ng miyamizning masalalar ustida muloyiza yurgizishiga hech qanday yordami bo'lmaydi. Shundaq, bu haqiqatan hayron qolarlik va qo'rqinchli paket. O'zlarining kuch-quvvatini uzluksiz holda yeniklik bilan o'rtatayotganligi 100 millionlagan kishilarning tushiga kirmayotadi. Shuning uchun biz shunday ayta olamizki, nervi jiddiylashib ketishdan saqlanishning eng unumli chorasi o'zini ozoda tutish.
Sizlar xizmat qilganda barliq a'zoyinglarni bahuzur tutishni odat qilib olishinglar lozim. Bu unchalik oddiy ish emas. Balkim sizlar umringizda bunday qilib boqmagan bo'lishinglar mumkin. Shunga bu holatinglarni o'zgartmoqchi bo'ladigansizlar, ko'p kuch sarf qilishinglar kerak. William James o'zini bahuzur tutishning muhim ahamiyati degan kitobda mundaq deb yozadi. Bakchi dilishib ketish va kayfiyat jihati tavrinish, asrash eg'ir besim. Chiroyda ifodalangan azoblanish ifodalarining hammasini amerikaliklarning ozdir ko'pdir yomon odati deb hisoblashga bo'ladi. Jiddilashish bir xil yomon odat hisoblangan ekan, uni uzil-kesil o'zgartirishimiz lozim. Undaqda o'zimizni bahuzur tutish uchun qanday qilishimiz kerak? Ishni ideya jihatdan boshlash kerakmi yoki ro'yi jihatdanmi? Ishni oldi bilan muskuldan boshlashimiz lozim. Hammaylar birlikda sinab boqaylik. Masalani tushuntirish uchun ishni oldi bilan ko'zdan boshlaymiz. Sizlar oldi bilan bir abzas maqolani o'qib chiqinglar. Ondan o'rindiqqa yo'linib ko'zinglarni yuminglar. Ondan ishinglarda ko'zinglarga bo'sh tur. Bo'sh tur. O'zingni qo'yib ber. Yaxshi bo'ldi. To'g'ri, jiddilashma. Qo'shimoni turma. O'zingni qo'yib ber. Danglar. Bu so'zlarni mushu tariqadan 1 minutgacha asta-asta takrorlanglar. Bir qancha sekund o'tgandan keyin ko'zinglarning muskuli gap anglashga boshlaganligini his qilasizlar. Bir qo'l ko'zinglardagi jiddiy tuyg'uni sirib chiqarib o'tgandek bo'ladi. Mushu 1 minut vaqt ichida o'zini bahuzur tutish san'atining butun sirini egilib bo'lganliginglarga o'zinglarmi ishonmay qilishinglar mumkin. Endi ashunday usulni qo'llanib yuz muskulinglarni tuvan ingak, bo'yin, mo'ranglardan tortib butun a'zoyinglargacha bo'sh qo'yib olsanglar bo'ladi. Sinab bekinglar. Chicago universitetining doktori Emmett Youngberson bir odamning ko'z muskuli uzil-kesil bo'sh holatda tursa, u odam barliq ham qayg'uni pak-pakiz unutib ketadi deb yaxshi aytgan. Ko'zning ro'yi jihatda o'zini bahuzur tutishdagi muhimligi shuki, ko'z odam tenidagi kuch-quvvatning 4dan 1ni xo'ritadi. Shuningdek, kishilarning org'inlik darajasi ko'p hollarda ko'zidan bilinib turadi. Otaliq yozuvchi V.G. Baumning aytishicha, u bolalik davrida bir buvaydan turmushdagi muhim bir ishni o'rganib olgan ekan. Bir ketim u yiqilib tushib, tizi bilan bilajik bo'g'imi zahmlanibdi. Ilgari serik o'mikida hazilkash bo'lgan bu buvay uni yo'lab uchisidagi to'pini qiqib turib, "Tengi qara. Nemishga o'zingni bahuzur tutishni bilmaysan? Muskulingni darhol bo'shtib, yerga xuddi yekandek yengil tushsang bo'ladi. Qara. Men sana bir o'yin ko'rsatib beray. Sen mundaq qilsang bo'ladi. Deb o'zining ulgusini ko'rsatib bergan. Buvay Baum va uning hamrohlariga qanday ish qilish, qanday mo'lliq etishni o'rgatib qo'ygan. U bir tarafdan o'rgatib, bir tarafdan esinglarda bo'lsin, sizlar bir tal ekan, oshunda qarasanglar o'zinglarni bahuzur tutolaysizlar deb uzluksiz takrorlab turgan. Mayli siz qayerdala bo'ling, bo'sh vaqtingizda bo'ladi ekan, o'zingizni bahuzur tutsangiz bo'laveradi. Rohat holatida turishga diqqat qilinglar. Ko'nglingizni o'zinglarni bahuzur tutishni o'ylanglar. Oldi bilan ko'z va yuzinglarning muskulini bo'sh qo'yib etinglar. Shu joyda bir xil kuchning yuzinglardan bel umurtqanglarga eqiyotganligini, oxirida butun a'zoyinglarning bo'shayotganligini his qilasizlar. Yuqori ovozliq mashhur ayol naqshchi Golli Kris davomli ashundoq mashq qilgan. Bir ketim bir do'stim menga Golli Krisning naqshkechiligi boshlanishdan ilgari o'zini bahuzur tutish ahvolini ko'rganligini so'zlab bergan edi. O'yin boshlanishdan ilgari Golli Kris o'rindiqda mag'dursiz, beshini sangilatgan, ikki mo'rsini tuvan solgan, tuvan engini tushirayotgan holda o'ltirdi ekan. Amaliyotda bu bir xil intoyin yaxshi odat. U ham o'duqishning oldini oladi, ham ziyoda jiddilashishdan saqlaydi. Erish charchashni yengish usullarini o'rganib olishingizga yordam berish uchun tuvanda 4 muhim nuqtani o'rgatib qo'yay. Birinchi, bekor qolgan hamon butun a'zoyinglarni bahuzur tutinglar.
gavdanglarni xuddi yekindek yumshoq tutishinglar kerak. Men yeziq ustilimga bir dona paypoq qo'yib qo'ydim. U doim menga jiddiylashmaslik, ba'uzur turishni ogohlantirib turdi. Agar sizlar yekan yoki paypoqni do'rashni xohlamasanglar, mushukdan o'gininglar. Kun nuriga qoqilib yetib, xo'rak tatib, tatib uxlayotgan oslonni qo'linglarga ip boqqanmi? Qaranglar, uning bosh va quyruqini sangiltib turishini. Hatto Hindistonning yogagar murtlarimi o'zini asrashning ipini bilishning asosiy usuli mushukka o'xshash butun a'zoyini ba'uzur tutish degan ekan. Biz erib holidan ketgan oslonni azaldan ko'rib boqmadik. Qaysi bir mushukning ilishib qolganligini, uyqusi kelmaslik va oshqozon yorisi kasaliga giribtor bo'lib qolganligini anglab boqmadik. Agar biz bu mushukka o'xshash o'zimizni ba'uzur tutadigan bo'lsak, yuqorida so'zlab o'tgan oshundoq nurg'un nervi xarakterli kasalliklardan xoli bo'la olamiz. Ikkinchi, ishlayotgan chog'da imkon qadar o'zinglarni ba'uzur tutishinglar kerak. Bilishinglar kerakki, badan muskuli jiddiylashish, ichki mo'rining og'rishi va ruhiy og'riqlikni keltirib chiqaradigan asosiy manba. Uchinchi, bir kunlik xizmatda bir qancha qitim ko'proq orom olishni o'rinlashtirishinglar kerak. O'zinglarni doim ustimga olgan vazifani tak jaboliq chog'lab qo'ydimi qandoq? Butun kuchimni ishga solishning hojati bormi yo'q deb ogohlantirib turinglar. Shunda qilsanglar, o'zinglarni ba'uzur tutish odatini bora-bora yetildiralaysizlar. Xuddi doktor David Harrod Fenik aytgandek, nochar odatlarni tugutish ruhiy davolashda hal qilg'ush ahamiyatga ega. 4. Har kuni kechdan shu kunlik ishinglarni xulosa qilishinglar kerak. O'zinglardan so'rab beqinglar. Charchash darajanglar zodi qanchalik? Navoda haqiqatan charchaganliginglarni his qilsanglar, sizlarni charchatgan narsa sizlar shug'ullangan aqliy emgak emas, balki xizmat usulinglarning to'g'ri bo'lmaganligi. David Joserin mundaq degan edi. Men xizmat natijamni o'lchashda oqshimi qanchalik charchab ketganligimga emas, balki qanchalik yengib qolganligimga qarayman. U yana mundaq degan edi. Agar bir kun oxirlashganda intayin charchab ketganligimni his qilsam, nervimning bak ishib ketganligini bilaman. Bundaq kunlarim xizmat natijam mayli sifat jihatdan yoki son jihatdan bo'lsin, intayin nachar bo'ladi. Agar bizning butun Amerikadagi korxonachilarning hammasi Jo'sirindek qiladigan bo'lsa, ziyoda jiddiylashib ketish tufayli qon besimi yuqoriroq kasaliga giribtor bo'lib, o'lib ketadiganlarning tanidan to'lisi bir kechada ozayib ketadi.